Xiva hududi qamal qilingan vaqti shahar aholisini suv bilan ta'minlagan Sardoba, xalq tilida Xiva quduqi, bugungi kunda butunlay qurib qoldi. Rivoyatlara qaraganda, 19-asrda qurilgan Sardoba o'z vaqtida butun shahar aholisini uzluksiz suv bilan ta'minlab turgan. Lekin Muhammad Rahimxon bir davrinda Sardobaga javob beruvchi shaxs, xon maslahatchisi Qutlumurod Inoq aholiga suvni sotgan degan rivoyatlar mavjud, lekin tasdiqlanmagan. Assalomu alaykum. Suv necha so'm, boyata? 10 tanga. Bu qimmat. Dollarni kursi necha so'm bo'lib turibdi deb o'ylaysan ya? Qisqasi, xalqdan majburlikdan suv uchun pul olgan Qutlumurod Inoq vafotidan keyin jasadini shu maqbara ostonasina go'mishlarini so'raydi. Zero man xalqqa suvni sotib ko'p gunoh etdim. Shu tariqa eshikdan kirgan odamlar qabrimni bosqilab, gunohlarimni do'ksinlar, degan ekan. Yana bir marta takrorlaymiz, bu gaplar fakt emas, rivoyat. Lekin 15 yil oldingi qazilma ishlarida bino ostonasidan jasad topilgan.